5-чи трек. У jinnixonada o'tgan har bir kuni uchun bulardan shu zaylda o'ch olaman deb o'ylardi. U o'z nazarida hujumga o'tgan, bular esa himoyada edilar. Bular Asabbek nomini eshitiboq gangib qoldilar deb o'ylardi. Uning ko'p narsalarga yetadigan aqli Xolidiyni gangitish mumkin emasligiga yetmas edi. Xolidiy ajablanishi mumkindir, ammo gangimaydigan toifadan edi. Anvar jinnixonada Nur bilan gaplashganida eshitganlarini unutayozgan edi. Sen uning kelajakni ko'ra bilish xususiyati borligini bilmaysan. Unga ertaga nima bo'lishi ma'lum. Anvar o'lmas Akromning jig'iga tegayotganida Xolidiy uni ko'zdan yo'qotish choralarini izlayotgan edi. 3. Anvar peshinga qadar xush kayfiyatda yurib, tushlikdan so'ng arxivga borish uchun ruxsat so'rab ketdi. O'lmas Akrom aldamagan edi. Chindan ham arxivda istagan hujjatni beradigan bo'lishdi. U buvasiga oid ma'lumotni ko'rish istagini bildirgan edi. 2 kun ichida topib qo'yadigan bo'lishdi. Ishga qaytishni ixtiyor qilmay, elchinni ko'rgisi kelib, uning uyiga yo'l oldi. O'tgan kuni ham uyida hech kim yo'q edi. Bugun ham darvoza berk. U do'stiga hazilnoma noma bitdi-da, naycha qilib o'rab, kalit solinadigan tirqishga tiqib, uyiga jo'nadi. Xotinining ishdan qaytishini kutmay, o'zi oshga unnadi. Oqshom chog'i uyga kirib kelgan xonzoda erini oshxonada ko'rib, ko'z tegmasin deb kulimsiradi. Ertalabki jilma eshigining haqqini ado etayapman, dedi Anvar. Osh sizilayotgan damda elchin kirib keldi. Qaynotasi suygan yigit osh sizilganda kirib kelarkan, dedi Anvar unga peshvoz chiqib. Anvar uning g'ashiga tegish uchun atayin qaynona emas, qaynota degan edi. Elchin hozir qitmirlikni ko'taradigan ahvolda emasdi. Shu sababli do'stiga xomrayib qaradi. Anvar ham hazili o'rinsiz bo'lganini sezdi. Elchinning yonog'idagi ko'k dog'ni ko'rib, "Ha, tinchlikmi?" dedi. "O'tin tegib ketdi," dedi elchin to'ng'illab. U Risolat kampir bilan so'rashib chiqqach, mehmonxonaga o'tishdi. Osh ikkilaganga suzildi. Elchinning qorni och bo'lsa-da, tomog'idan ovqat o'tishi qiyin edi. "Biz kundoshlarga o'xshab qolibmiz. Mening kayfiyatim yaxshi bo'lsa, seniki chatoq. Seniki yaxshi bo'lsa, meniki chatoq. Nima gap? Dilingni yorsang-chi?" "O'zi yoriladigan bo'lib turibman. Ichasanmi? Bormi? Topamiz. Lekin meni zo'rlamaysan. Zo'rlagan o'g'ri." Anvar kitoblar orasiga yashirib qo'ygan shishani olib ochdi-da, piyolani lim-lim qilib to'ldirdi. Elchin bir ko'tarishda ichib, xo'rsinib qo'ydi. "Dardog'ir, oshnamning," deb o'yladi Anvar. "Quy yana. Oshdan ye, oldin quy, keyin yeyman." Elchinni ezayotgan dard ikki piyola aroqning kuchi bilan tarqaydigan anoyi dardlardan emasdi. Elchin aroqni ichib bo'lganidan keyin ham osh yemadi. Tund holda o'tiraverdi. Anvar ham toqat qilib, uning gap boshlashini kutdi. Aroq deganlari dardni yengillatmasa-da, odamni sayratadi. Nihoyat elchin tilga kirdi. U Anvarga emas, xuddi o'ziga o'zi gapirganday so'zlardi. "Mening suratim odam. Aslida men ilon bo'lishim kerak edi. Ularni bo'g'ib qiynashim lozim edi. Qonlarini so'rib lazzat topmoqchi edim. Men ularning ko'zlarini o'ymoqchi edim. Tillarini sug'urib, qo'llarini sindirib, quloqlariga qo'rg'oshin quymoqchi edim. Umrimning mazmuni shu edi. Ilonman desam, chuvalchang ekanman. Men ularni bo'g'ib rohat qila olmadim. Yig'la, to'yib-to'yib yig'la. Juda yarashar ekan," dedi Anvar kesatib. "Anvar, sen indamay o'tirib qolasan. Meni ahmoq qilishmoqchi. Jamshidning o'limini mening bo'ynimga ilishmoqchiga o'xshaydi." "Jamshiding kim?" "Asadbekning sodiq qullaridan edi. Men uni o'ldirishim kerak edi." "Sen? Nima uchun?" "Shuning uchunki, u haromi bo'ldi." "Tushundim." "Ha, tushunding. Uni o'ldirishibdi. Xuddi shilimshiqqa o'xshatib." "Shilimshiq kim? Indamay o'tirib." "Shilimshiqni men o'ldirgan edim. Qaraya, uni qamoqqa o'zlari ilintirib, shunday tayyorgina qilib menga tortiq qilishudi. Nimaga shunday qilishganiga o'shanda aqlim yetmabdi. Maqsadlari Jamshid ekan. Zaynab shu haromini yaxshi ko'rar ekan. O'zini osibdi-ya." "O'libdimi?" "Yo'q. U o'lsa hozir men bu yerda o'tirmas edim.
o'ligim axlatxona deyotgan bo'lardi. Zaynab tirik ekan, men tirikman. Men uni yaxshi ko'ra boshlagan edim. Odam kepatsiga kira boshlagan edim. Balki u alam ustida yolg'on gapirgandir-a, lekin baribir dilni yaraladi. Bu yara tuzalmaydi. Agar qotillikni sening bo'yningga ilishmoqchi bo'lsa, aytish kerak. Kimga? Kimga? Anvar o'ylandi. Birdan esiga zoqib tushdi. Akamning bir shogirdi prokuror bo'lgan. Halol bola. Olib boraymi? Yo'q. Aralashtirma uni. Men Asadbekdan qo'rqmayman. Oxirigacha olishaman. O'lsam o'larman. O'lishim aniq, ammo orqaga chekinish yo'q. Quyana. Elchin piyola bo'shatib o'rnidan turdi. Bo'sh kelish yo'q, og'ayna. Sen gaplarimni unut. Dardimni senga to'kdim. O'rniga adovat urug'ini sepdim. Bu urug' hademay unib chiqadi, ko'rasan. Elchin shunday deb biroz gandiraklagan holda uydan chiqdi. Anvar kuzatib qo'ymoqchi edi, unamadi. Shu bo'yi yarim tungacha tentirab yurdi. Anvar ertalab barvaqtroq yo'lga chiqib prokuratura tomon ketdi. 5-bob. 1. Pivoxonadan chiqib mashinaga o'tirishgach, Hamdam hamrohlariga saqich uzatdi. Pivoning hidini oladi. Arholda ishga borarsizlar? Mashina o'rnidan jilgach, Zohidga qarab dedi. Namozovning uyida yaqin orada bo'ldingmi? O'sha ko'chadan o'tib ketaylik. Zohid uning maqsadini Sharif Namozov yashaydigan ko'chaga burilishganda angladi. Lola ko'chasida ko'krak kerib turgan imoratlar qatorida bostirmaga o'xshab g'aribgina ko'rinuvchi uy oldi qurilish maydoniga aylangan edi. Yog'ochlari chiriy boshlagan eski darvoza endi temirdan bo'libdi. Suvoqdan chiqqan boloxona esa savlat to'kib turibdi. Peshtoqsiz uy tomi ochib tashlangan. Oftobning o'tli nafasiga qaramay ustalar ishlashyapti. Mashina uy qarshisidan o'tayotganida sekinladi. Ammo Hamdamning buyrug'i bilan to'xtamadi. Darvoza oldida Nasiba qo'shni ayol bilan suhbatlashib turar edi. Eri qamalib chiqqanidan beri, ayniqsa katta qurilish boshlanganidan beri, atrofdagi har bir harakatga cho'chibroq qaraydigan bo'lib qolgan bu ayolning sekinlab o'tayotgan Volgani sezmasligi, Zohid bilan Hamdamni ko'rmasligi mumkin emasdi. Nasiba ularni ko'rdi, tanidi. Gapirayotgan gapidan adashdi. Rangi o'zgardi. Qo'shni ayol buni sezdi. Nimani ko'rib bunchalik o'zgardi degan muammo bilan orqasiga o'girildi. Hamdamning rejasida Nasibaga duch kelish ko'zda tutilmagan edi. Bizni ko'rgani yaxshi bo'ldi, dedi u. Eri kelishi bilan aytadi. Namozovning tinchi buziladigan bo'ldi. Bugun nechta arining uyasiga cho'p suqding o'zi, dedi Soliyev kulib. Men manavi odil prokurorga haqiqat qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'ymoqchi edim. Bu odam olim ekan deb bino qo'ygan edi. Mana olimning ahvoli. Olimda ham jig'ildon bor, jigarim. Senga maslahatim, buni ham tinch qo'yma. Burchakka siqib olib boraver. Shunday sayrat beradiki, Asadbek qafasga tushib qolganini o'zi ham bilmay qoladi. Sening ishing oson, dedi Soliyev. Ko'rding, g'irbonadan bo'g'ding, qafasga tiqding. Hamdam aka, qadim zamonda mirshab bo'lishlari kerak edi, dedi Zohid mayorni quvvatlab. O'g'rini uchlardilar u qo'llarini kesardilar, tamom va salom. Qadim zamon sen o'ylaganchalik bo'lmagan, deb e'tiroz bildirdi mayor Soliyev. Jinoyatchini qozi so'roq qilgan, guvohlarni eshitgan, gunoh aniq isbotlanganidan keyin jazo bergan. Kattagina podsholik zindoniga nari borsa 30-40 odam sig'adi. Temur zamonasida o'g'irlik degan narsa unutilgan ekan. Bir bola boshiga bir tovoq oltin qo'yib, mamlakatning kunchiqar chegarasidan piyoda yurib, kun botardagi chegarasiga yetguncha yigit yoshiga yetarkan, ammo tovoqdagi oltinga birov tegmas ekan. Bundan xulosa shuki, qadim zamonda hukm qat'iy bo'lgan. Odamlar gunohlari uchun qanday jazo olishlarini bilganlar. Bilganlari uchun qo'rqib, o'zlarini tiyganlar. O'g'irlik qildimi? Gunohi isbotlandimi tamom, qo'li kesiladi. Boshqacha jazo bo'lishi mumkin emas. Bu o'g'ri bekning amma xolasiga jigar ekan. Jazoni yengillashtiring, iltimos. Qo'liga igna sanchib qo'ya qoling, deyilmagan.
Yaqında bir yigitcha o'tmishda temir qoshiq bo'lmagan, shavlani qanday yeyishgan a dedi. Senlarning gaplaring ham o'sha bolanikidan qolishmaydi. Nazarlaringda Odil sud 17 yildan keyin paydo bo'lgani? Endi biz bilganimizni gapiramiz aka, dedi Hamda. Lekin qadim zamonda faqat adolat bo'lgan degan gapingizga qo'shilmayman. Gunohni isbotlash uchun ikkita guvoh kerakmidi? O'sha zamonda ikkita ahmoq, ikkita g'alamiz, ikkita ig'vogar topilmagan deysizmi? Minglab kallalar o'sha g'alamizlarning guvohligi bilan uzilgandir. Zindonda kim odam bo'lishiga boshqa sabab bordir. Podsholar jinoyatchilarni qayta tarbiyalash bilan shug'ullanishmagandir. Jinoyat qanday jazoga loyiq? O'limgami? Kesilsin, osilsin, chopilsin tamom. 5 yildan 10 yilgacha axloq tuzatish koloniyasiga yuborilsin degan gap bo'lmagan deyman, a? Ular to'g'ri qilishgan. Mana Asadbekni 100 yil axloq tuzatish koloniyasida saqlay, foyda bo'larmikan? Adashganlarchi, dedi Zohid uning gapini bo'lib. Adashganlarmi? Hamdam biroz o'ylandi. Agar chindan ham adashgan bo'lsa, kechirish kerak. Agar adashgan odam qamalsa, ondan biri tuzaladi. Bir qismi alamzada bo'ladi. Bir qismi qamoqdagi jinoyat malaka oshirish kursida ta'lim olib chiqadi. Lekin kim adashdi, kim astoydil tavba qildi bilib bo'lmaydi-da. Sen rahim qilgan odamni bittasi shu Namozovmi? Endi u tamom bo'lgan olim, xalqimni harom qildimi? Endi nafsini o'lsa ham tiymaydi. Mashina depara ichki ishlar bo'limi qarshisida to'xtab, Hamdam tushib qoldi. Ko'p o'tmay mayor Soliyev mashinani to'xtatdi. Hamdam bilan qiladigan ishim bor deb u ham tushdi. Ikkinchi. Zohid chuvrindi bilan uchrashuvga tayyorlanish uchun atayin barvaqtroq kelayotgan edi. U Mahmud Esonovni elchinning to'yida ko'rgan edi. U haqda juda oz narsa bilardi. Bilganlarining qay biri haqiqat, qay biri mishmish, hali farqiga bormagan edi. Dastlabki uchrashuv chigalni yetishdagi dastlabki urinish bo'lmog'i mumkin. Zohid shu sohaga kirganidan beri ko'p odamni so'roq qildi, lekin bugungisining boshqacharoq bo'lishini ko'ngli sezardi. Har holda laqabi chuvrindi bo'lgani bilan kisavur yoki yo'ltosar emas, hatto bu olam iborasi bilan aytilganda tarbiyada bir ikki puldorni himoya qiladigan zo'rlardan ham emas. Asadbeklar haqida so'z ketguday bo'lsa, mayor Soliyevning unga hamisha yuqori baho berishi bejiz emasdir. Tarozi pallasini u tomon bosib turibdi, deb o'yladi Zohid. Men ular haqida oz narsa bilaman. Ular esa meni besh qo'lday yaxshi bilishadi. Hatto akamning qotillarigacha bilishadi. Men ularni jinoyatchi deb gumon qilyapman. Menga tegishli tarozi pallasida faqat gumon bor. Gumon tufakka o'xshaydi. Shib bahaybat tusolaverishi mumkin, ammo tosh bosmaydi. Aksincha, vaqti kelib yorilsa, odamni sharmanda qiladi. Zohid shu xayollar bilan idorasiga yaqinlashib, Anvarni ko'rdi-yu, ajablandi. Hatto biron qorihol bo'ldimikan, deb xavotirlandi. Habib aka tinchmilar? Deb so'radi salom alikdan so'ng. Habib akangizning ishlari besh. Moskvadan nari Londonga jo'nab qolibdilar. Xalqaro akademiyaga a'zo bo'ladilar, degan xabar eshitdik. Zohid Anvarni ichkari boshlamoqchi bo'ldi. Anvar ishga shoshayotganini bahona qilib unamadi. Kecha bir gap eshitib, shuni aytgani kelgan edim, dedi u soatiga qarab olib. Tunov kuni bir odamni osib o'ldirib, yoqib yuborishgan ekan, eshitgandirsizlar? Eshitdik, dedi kulimsirab Zohid. Haya, dedi Anvar ham kulimsirab. Sizlar eshitmagan, bilmagan gap bo'lmaydi-ku. Xullas, o'sha yigit Asadbekning odami emishmi? Shunaqa mishmish bor. Aniq gap emasmi hali? Isbotlanmagan gap biz uchun mishmish. Xo'p, mishmish bo'lsa bo'la qolsin. Mening bir jonajon do'stim bor, Elchin, eshitganmisiz? O'sha Asadbekning kuyovi bo'lgan. 10 yil o'tirib keldi. Eshitganman. Lekin begunoh qamalganini bilmaysiz. Xotinini o'ldirmagan edi. Tuhmat bilan ketganmidi? Balki tuhmatmasdir. Aybni bo'yniga olgan. Nimaga shunday qilganini men ham tushunmayman. Bo'yniga olgan bo'lsa, balki jahl ustida yoki kayfda. Yo'q, unaqa bo'lamas u. Odam o'ldira olmaydi. Odam o'ldirish oson ekanmi? Qiyinmi? Anvar kalaka qilayaptimi yo jiddiy so'rayaptimi deb o'ylab Zohidga qaradi. Zohidning ko'zlarida quvlik nishonasi yo'q edi. Shu sababli savolga javob bera olmay o'ylashga majbur bo'ldi. Bilmadim, dedi nihoyat. Har holda qiyin bo'lsa kerak.
odam qo'y emas, pichoqqa bo'ynini tutib beradigan. Gapning qisqasi, Asabek kuyovdan gumonda ekan. Qanaqa gumon? Tushunmadingizmi? Mening o'sha o'ldirilgan odamimda qasding bormidi deganday qilibdi. Nima uchun gumon siraydi? Hayronman. Bilishimcha, Noilaning o'limida uning ham hissasi bo'lgandir-da. Buni do'stingiz aytdimi? Yo'q, bu o'zimning gumonim. Anvar shunday deb Zohidning jiddiy tikilib turgan ko'ziga qarab kulimsiradi. Nimaga kulayapsiz? Dedi Zohid ajablanib. Yaxshi ham xonangizga kirmaganim. Tikka turib olib shunchalik so'roqqa tutayapsiz. Ichkarida kechgacha tergov qilar ekansiz-da. Ishimiz shunaqada. Xafa bo'lmang. Hazillashdim. Bu yerga kelishimdan maqsad o'sha o'lim bilan shug'ullanadigan odamni tanisangiz, tayinlab qo'ysangiz. Elchindan gumon qilib yurmasin. Ig'volarga uchmasin. Asadbekdan har baloni kutish mumkin-da. Ko'r hasasini bir marta yo'qotar ekan. Ko'zi ochiqar ikki marta yo'qotmasin tag'in. Yaxshi, aytib qo'yaman. Lekin o'rtog'ingizni so'roqqa chaqirishga to'g'ri keladi-da. Nima uchun? Haqiqatni oydinlashtirish uchun. Uni gumondan xalos etish uchun. U odam o'ldirilganida elchin Farg'onada edi. Kecha keldi. Men o'zim ikki marta uyiga bordim. Darvozasi berk edi. Siz xavotir olmang. Begunoh odamni gumonga qurbon qildirib qo'ymasmiz. Anvar xayrlashib iziga qaytar chog'ida Zohidning savollarini bir-bir eslab, og'aynimga yordam beraman deb ishini chalkashtirib yubordim shikilli deb kelganiga pushaymon edi. Zohid uchun esa bu kutilmagan uchrashuv, kutilmagan gaplar kalavani yana chigallashtirdi. Hamonki Asadbek kuyovidan gumon sirabdimi, bunda bir gap bor deb o'yladi u. Ajab, nima uchun aynan Jamshidni o'ldirdi deb gumon qilyapti? U holda Jalol Kominovni kim o'ldirgan? Kuyovidan gumon siradimi? Demak, guruhlar urushi emas bu. Unda Maqsud akaning fikrlari to'g'ri bo'lib chiqadi. Guruhlar hali olishuv uchun pishib yetilmagan. Olishuvning boshlanishiga asos yo'q hali. Xo'sh, unda kim? Balki biron bir guruh elchini o'ziga og'dirib olishga harakat qilgandir. Asadbekning gumoni shundadir. Zohidning xayoli chuvrindi kelguniga qadar shu muammolar bilan band bo'ldi. Mahmud Ehsonov ayni aytilgan vaqtda bir daqiqa nari beri qilmagan holda keldi. U bilan birga xonaga yoqimli atir hidi ham kirdi. Chuvrindi kun issiq bo'lishiga qaramay, oq pushtiga moyil kostyum kiygan, qizil galstuk bog'lab olgan edi. Sochlarini silliq taragan, o'ng qo'lining ko'rsatkich barmog'iga tilla uzuk taqqan odamni birov chuvrindi deb chaqirsa, kulgili holat yuz berardi. Chuvrindi bashang kiyingani bilan harakatida, qarashlarida, hol ahvol so'rashayotganidagi ovozida kibr sezilmadi. Uning bu qadar madaniyatli bo'la olishini Zohid hatto o'ylab ham ko'rmagan edi. Ularning orasida urinibroq qolgan yozuv stoli. Aslida hayotning qitmirliklari oldida ojiz qolishmaganida ilm bobida bahs yuritishi mumkin bo'lgan ikki odam prokuratura mahkamasida yuzma-yuz o'tirar edi. Yuzasi issiq choynak izlaridan dog'langan bu stol juda ko'p odamni ko'rgan. Ammo ilm ko'chasidan nari ketishga majbur bo'lganlarning uchrashuviga endi guvoh bo'lgandir. Ularning taqdirlarida yuzma-yuz kelish bor ekan. Ma'lum bir nuqtada ilm ko'chasidan burilmaganlarida edi. Ayni fursatda qaysi bir ilmiy kengashda davrning muhim ilmiy muammosi bo'yicha bahs yuritgan bo'larmidilar? Zohid yarim yo'lda boshqa ko'chaga burildi. Chuvrindi hali ilm ko'chasiga yaqin ham kelmagan edi. Katta shaharga o'qirman degan umidda keldi-yu, boshqacha o'qishga kirib qoldi. Bu o'qishni a'lo darajada ado etgani uchun muallimlari uni o'z yonlarida olib qoldilar. Uning ziyrak aqli qachondir shu mahkamada so'roqqa javob berajagini bilardi. Shu sababli ostona xatlaganida guvoh sifatida chaqirilganiga shukr qilib qo'ydi. Yolg'on guvohlik berish qonun bo'yicha jazolanajagini eslatib qo'ymoqchiman, deb gap boshladi Zohid rasmiy ohangda. Balam dorga osilmoqchiga o'xshaydi-ku, deb o'yladi chuvrindi. U Zohidga biroz tikilib turdi-da kulimsiradi. Yolg'ondan Xudoning o'zi asrasin. Yolg'on guvohlik berish uchun atay kelgan ahmoqqa o'xshamaymanmi? Bu yerga faqat ahmoqlar keladi deb o'ylaysizmi? Savolga savol bilan berilgan javob chuvrindini ziyrak torttirdi. Garchi u ayni damda kibrdan uzoq bo'lsa-da, Zohidni mensimay turgan edi. Aytdim, qo'ydim-da, dedi u hazil ohangiga ko'chib. Rasmiyatchiligimiz shunaqa, uzr, dedi Zohid. Gap ohangida bir pog'ona pastga tushib,
So'ng qog'oz qalam olib, rasmiyatchiligini davom ettirdi. Ismi sharifingiz, tug'ilgan yilingiz, chuvrindi aytib turdi, u yozdi. Rasmiyatchilik tugagach, asosiy maqsadga ko'childi. Jamshid Sunnatullayev kimingiz bo'ladi? Tanishimning o'g'li. Nima uchun siznikidan chiqarildi? Chuvrindi, bilmaysizmi? Ajab, men esa Jamshidning uyiga borganingizdan xabardorman. Men bilan mushuk sichqon o'ynamang deganday qarab turdi. Otasi, ana ketaman, mana ketaman deb yotibdi. Bilmay qo'ya qolsin dedim. Shu xabarni eshitsa, ajalidan oldinroq o'lardi. Shunday emasmi? Balki otasi bilan yaqin do'st edingizmi? Yaqin desam ham bo'ladi, ammo do'st emas edik. U kishining yoshlari ulug'roq. Men kooperativ ochayotganimda yordam berganlar. Limonad sexini birga ochganmiz desam ham bo'ladi. Vinzavodda qo'li gul ustalardan bo'lgan ekanlar. Bu gapni eshitgan Zohid yozishdan to'xtab o'ylanib qoldi. Vinzavod qo'li gul ekanmi? Sexni qachon ochgansiz? 2-3 yil bo'ldi. Hammasi qonuniy ravishda bo'lgan. O'gay onasi qamoqdan chiqarishga ham yordam bergan devdi. Qamoqdan chiqqaniga 12 yildan oshgan kun. Jamshidning otasi bilan ham o'sha kezlari tanishganmisiz? Shunaqa shikilli, aniq esimda yo'q. Xotirangiz yaxshi emasmi? Xotiramdan olmayman, ammo kim bilan qachon tanishganimni aniq eslab qolishim lozim deb o'ylamagan ekanman. Bugundan boshlab shu xatoni tuzataman. Bugun 3-iyun. 1989-yil, shanba, soat, u shunday deb bilagidagi tilla soatga qarab oldi. Soat 10 dan 15 daqiqa o'tdi. Prokuror Zohid Sharipov bilan tanishish baxtiga muyassar bo'ldim. Zohid istehzo bilan jilmayib qo'ydi. Sizga yarashmas ekan. Nima yarashmas ekan? Maynavozchilik. Undan tashqari, xotirangizga o'zgartirish kiriting. Zohid Sharipov prokuror emas, prokuratura tergovchisi. Yaxshi. Kompyuterga yozib qo'yildi. Chuvrindi shunday deb ko'rsatkich barmog'ini chakkasiga tiradi. Jamshidni oxirgi marta qachon ko'rgan edingiz? O'limidan bir kun oldin. Yoqilgan murdaning Sunnatullayev ekaniga aniq ishonasizmi? Boshqa odam deb o'ylaysizmi? Men hozircha hech nima deb o'ylamayman. Murda Sunnatullayevning ekanini qayerdan bildingiz? Mashinasi turibdi-ku. Sizga kim xabar berdi? Bilmadim. Uyga kimdir telefon qilibdi. Notanish odamning xabariga ishondingizmi? Mashinasi turibdi-ku. Murdaning aftini tanib bo'lmasdi. Jamshidning alohida belgilari bormidi? Qanaqa alohida belgilari? Masalan, bir oyog'i kalta emasmidi? Cho'loq demoqchisiz? Yo'q, soppa sog' edi. Chuvrindi shunday deb javob berdi-yu, nima balo, cho'loq murdani topishgan ekanmi deb ichidan zil ketdi. Demak, uni bir kun oldin ko'rgansiz? Ha, bir kun oldin, ishda edi. Qayerda ishlardi? Maktabdami? Maktabda nima qiladi? Menda limonad sexida ishlardi. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda maktabda duradgor ekan. Bilmadim. Balki menga kelgunicha ishlagandir. Chuvrindi shunday dedi-yu, ichida kesakpolvonni so'kdi. Hamisha ishni chala qiladi. Sunnatullayev uylanganmidi? Yo'q. Ayollarga toqati yo'q edi. Nima uchun qamalganini bilsangiz kerak. Menga biri yorilib, tuhmatga qolganman dedi. Ayollarga ishonmay qo'ygandi. Otasi og'ir yotibdi deysiz, tuzalib ketsa-chi? Sizdan xafa bo'lmaydimi? Avval tuzalsin-chi. U tuzalishi mumkindir, ammo o'g'li tirilmaydi-ku. Yo tiriltirish qo'lingizdan keladimi? Kelmaydi. Ayniqsa yoqib yuborilgan murdani tiriltira olmaymiz. Jamshidda kimning xusumati bo'lishi mumkin? Bilmayman. Mo'min bola edi. Birov bilan janjallashganini ko'rmaganman. Qiziq. Murda yoqib yuborilgan. Zohid murdaning buyragi olingan demoqchi bo'ldi-yu, hozir vaqti emas degan qarorga kelib o'zini tutdi. Ikkilanganini bildirmaslik uchun gapini bir maromda davom etdi. Mashinaga esa tegilmagan. Bu sizga g'alati tuyulmayaptimi? Qotil nima uchun hech narsaga tegmadi ekan? Bu menga emas, sizga g'alati tuyulishi kerak. Siz mendan limonad nima uchun bemaza deb so'rang. Nima kam solinganini aniqlab aytib bering. Balki bu ajablanarli holni o'ylab ko'rgandirsiz debman. Unda boshqa savolga javob bering. Nima uchun murdani o'likxonadan beruxsat oldinglar? O'likni olishga ham ruxsat kerakmi? Bordik, so'radik, berishdi, ko'mdik. O'lik qachon meni ko'misharkin, qachon ruxsat berisharkin deb maqtal bo'lib yotmaydi-ku.
Murda qochib ham ketgani yo'q. Aniq bir joyda yotibdi. Kerak bo'lsa kavlab olaverasizlar. Shunaqa odatlaring ham bor shekilli. Bu gapingiz ham to'g'ri. Mana o'qib ko'rib imzo cheking, dedi Zohid qog'ozni uzatib. Agar lozim bo'lib qolsa yana bezovta qilamiz. Xizmatchilik, qotilni topmagunimizcha tinchiy olmaymiz. Qotilni topishga ishonasizmi? Dedi chuvrindi qog'ozga imzo cheka turib. 100% ishonaman, dedi Zohid qat'iy tarzda. Bu gapdan chuvrindi miyig'ida kulimsiragan bo'lsa-da, Zohidning tik qarashiga bas kelolmay, ko'zlarini olib qochdi. Omadingizni bersin, deb xonadan chiqmoqchi bo'lganida Zohid to'xtatdi. Ha, aytmoqchi, eksgumatsiya lozim bo'lsa, sizni yana bezovta qilamiz. Tushunmadim. Eksgumatsiya? O'zingiz aytdingiz-ku, murdani go'dan kavlab olishdi. Otasi yotgan bo'lsa, yaqin kishisi sifatida siz qatnashishingiz kerak. Chuvrindi chaqirsangiz qatnasharmiz, deb xonadan chiqdi. 6-bob. 1. Roviylar derlar. Dunyoda sevintiruvchi biron narsa yo'qki, ketidan xafa qilguvchi bir narsa kelmasin. Tog' qishlog'ining etagidagi g'aribgina uyda, g'aribgina kun ko'ruvchi er-xotindangina iborat bu kichik oila boshiga tushgan tashvishlar hech kimning boshiga tushmasin. Ularning dardlarini bayon etmoqqa qalam ojiz. Bu dardlarni faqat tirnoqqa zor odamlargina his qila olishar. Yo'q, bu er-xotinni yaratgan farzanddan qismadi. Nikohlaridan bir yil o'tar-o'tmas o'g'il ko'rdilar. G'arib kulbalari sevinchga to'ldi. So'ng sevinch ketidan g'am kirib keldi. Bu hol oz emas. Yana 6 karra takrorlandi. Bolalari dam yoshga yetmay, dam endi tili chiqib shirin bo'lgan mahalda ularni dog'da qoldirib ketaverishdi. Oxir oqibat homila nishona bergan damdan boshlab ham umid, ham qo'rqinch bilan kutadigan bo'lishdi. 4-farzandni yerga qo'ygach, irim qilib bir-birlarini turdi deb chaqira boshlashdi. 7-sida Xudo marhamat qildi. 1 yil emas, roppa-rosa 20 yil umr berdi. Kelin tushirdilar. Ular nabira ko'rmoq umidida baxtiyorlik ichra cho'mib yashay boshladilar. 7-o'g'ilning umri ham omonat ekanini ular qayerdan bilishsin? Dunyo abadiy istiqomat joyi emas, balki o'tkinchi o'laroq qoluvchi bir kulba ekanini hamma ham vaqtida bilavermaydi. Yozda o'g'il xashak o'rimiga ketdi-yu issiz yo'qoldi. O'g'ilning na tirigi topildi, na o'ligi. Kelin uylarida uzoq yashab qolmadi, uyiga ketdi. Erining qaytishiga yoki topilishiga umid qilmadi. Kampir kelinim sabr qilmagani uchun ham o'g'lim topilmadi, deb to so'nggi nafasigacha uni aybladi. Uning nazarida kelin sabr bilan kutsa edi, Allohga yig'lab munojatlar qilsa edi, u qaytib kelardi. Avval qishning sovuq nafasi sezildi. So'ng tog'larning, uning etagidagi qishloqlarning aybini berkitmoqchi bo'lganday qor yog'a boshladi. Birinchi qor ularning farzandlariday uzoq turmadi. Bir kunda erib ketdi. Ikkinchisi erinmay yog'di. Yurganda to'piqqacha botadigan bo'ldi. Hali 60ga bormagan, lekin ko'rinishi kamida 70 yoshli chollarga o'xshab qolgan oila boshlig'i o'sha kuni tanchani ochib, ayvondagi joyini ichkari uyga ko'chirdi. Kelini ketib qolganidan beri 2-3 kunda bir qozon osishardi. Bugun tanchaga cho'x zarur bo'lgani sababli o'choqqa o't qalandi. Ertalab xorozlar hali suv kirganidan darak bermay turib, ularning qulog'iga chaqaloq ovozi eshitilganday tuyuldi. Ikkovi ham shirin tush ko'rganday bo'ldi. Ovoz tinmadi. Er ko'zini ochib, qaddini xiyol ko'tardi. Turdi, eshityapsanmi, dedi. Chaqaloqning ovozimi yo shamol uvlayaptimi? Shamol shunaqa uvlaganmi hech qachon? Qarangchi, balki mushukdir. Er o'rnidan turib tashqariga chiqdi. Dam o'tmay eshikni zarb bilan ochib, qo'lida ko'rpachaga o'ralgan chaqaloq bilan ichkari kirdi. Turdi, tura qol, tezroq, birov chaqaloq tashlab ketibdi. Voy o'layin, voy o'layin, chaqaloqni ham tashlab ketadimi? Xotin qora chiroqni yoqdi. Er ko'rpachaga o'ralgan bolani tancha ustiga yotqizdi. Big'illab yig'layotgan chaqaloq birdan jimib qoldi. Nima qildingiz? Dedi xotin qo'rqib. Chiroqni erining qo'liga tutqazib, ko'rpachani ochdi. Chaqaloq munchoq kabi ko'zlarini mo'ltillatib unga qaradi. Xotinning nazarida jilmayib qo'yganday ham bo'ldi.
Vay olayım, kimning bolasi ekan ha? 10 kunlik ham emasdir. Kimliginikini qo'yaver, bizga tashlab ketishibdimi, demak xudo shuni iroda qilibdi. Qarachi, qizmiki yo o'g'ilmikin? Avval pechkani yoqing. Men sizga kecha aytdim yoqing deb. Tutunidan bezorman deb o'jarlik qildingiz. Uy isidi. Bolaning yorgagi yechildi. O'g'il ekan. Turdi. Hukumatga bildirib qo'ysammi? Dedi er. Hukumatga bildirsangiz nima? Bildirmadingiz nima? Bildirib turib berib olarmidingiz? Xudo bizga nasib qildi dedingiz-ku. Kun yorishgach, er tashqariga chiqib, qordagi izga ko'zi tushganida yuragi bir narsani sezganday jiz etdi. Bir odamning izi qolibdi, dedi uyga qaytib kirib. Turdi. Bu bola begona emasga o'xshaydi. Yuragim sezayapti. O'zimizning nabira bo'lsa kerak-ku. Kelining yukli edi. Bir marta xabar olmading. Unaqa demang. Xabar olganman. Bir oy bor devdi. Bu emasdir. Men qudamnikiga borib kelay. Bolani sizlar tashlab ketdinglarmi deysizmi? Menda ham kalla bordir. Bunaqa demasman. U uyiga bo'shashib qaytdi. Kelini 15 kun burun shaharga ketgan emish. Bolaga Mahmud deb ism qo'yishdi. Ikki uy naridagi hamsoyalarining kelini emizib turdi. Keyinroq echki sotib olishdi. Bola 3 oylik bo'lganida kelin shahardan qaytganini eshitib, er yana qudasinikiga bordi. Qizingiz yukli edi, nima bo'ldi deb so'rab, bola o'lik tug'ilibdi degan javobni eshitdi. Eshitdi-yu, badaniga muz yugurib, taxta bo'lib qotib qoldi. Tili gapga kelmadi. Allohning har narsaga ko'nikuvchi bu sodda bandasi o'lik tug'ilgan bo'lsa qayerga ko'mdinglar? Nima uchun bizga xabar qilmadinglar? Tirikmi, o'likmi? Bolamizdan zurriyot edi. Nima uchun shaharda tug'di? Nimadan uyaldi? Bola valadi zino emas edi-ku degan savollarni bermadi. Qudasining gapini og'ir yukday ortmoqlab uyiga shumshayib kirib bordi. Bu shum xabar xotinining jonini sug'urib olganday bo'ldi. Yaxshi hamki, yig'i degan narsa bor. Shu yig'i bilan jonini qaytardi. So'ng qiyomat qoyimni boshlamoq qasdida qudasinikiga otlandi. Er ostonada turib olib, unga yo'l bermadi. Chaqaloqqa termilib o'tirib, tunni bedor o'tkazishdi. Turdi. Ularning gapiga ishonma, yolg'on aytishdi, dedi er. Mahmud bolamizning bolasi. Aslida ismini Yodgorbek deb qo'ysak bo'lar ekan. Bir qarashdayoq ko'nglim sezgan. Begona emas, o'zimizning nabiramiz. Siz laqmasiz, ularning gapiga ishonib o'tiribsiz. Ishonmadim, turdi. Hech ishonmadim. Mahmudjonning chap kuragida dog' bor. Esingdami, bolamizda ham bor edi. Burni ham xuddi o'zi. Bola ulg'aygani sayin uning yuzlarida, qiliqlarida, gaplarida, ovozida otasiga o'xshashlikni topaverishdi. Ayni choqda kelinlarining kelin-ku, yosh, ko'p narsaga aqli yetmaydi. Qudalarining bu qiliqlariga tushunishmadi. Ostonaga tashlab ketmay, bola eson-omon tug'ildi. Endi o'zingiz boqib olinglar. Qizimizning bolasi bilan er olishi qiyin desalar, olam guliston edi-ku, deb o'ylab, o'ylariga yetisha olmadi. Kunlar, oylar, yillar o'taverdi. Bola ulg'ayaverdi. Ota-onasini so'raydigan bo'ldi. Ular o'g'illarining tirik ekaniga, qachondir qaytib kelishiga ishonishardi. Hatto kelinlarga insof kirishiga, uning ham qaytishiga, bolasini bag'riga bosishiga ishonch bor edi. Dadang bilan ayang uzoqqa ketishgan, yaqinda kelishadi deb bolani aldashar edi. Bir kuni er Mardonqul shaharda keliningni ko'ribdi. Suyqoyoq bo'lib ketgan ekan. Yerigistonda o'z ko'zi bilan ko'ribdi. Endi bolamga onang o'lgan deb qo'ya qolaylik dedi. Xotinga ham ma'qul bo'ldi, ammo aytisha olmadi. 14 yoshga qadam qo'ygan yili kuz seryog'in kelib, paxtani terib olish og'irlashgani sababli quyiroq sinflarning o'quvchilarini ham safarbar qilishdi. Ana shunda er-xotin xashak o'rimiga ketib qaytmagan yolg'iz o'g'illarini eslashdi. Ko'ngillariga bezovtalik oraladi. So'ngroq bu bezovtalik yurakdagi g'am toshi bilan bostirildi. Avvaliga Mahmudjonni yubormaymiz deyishdi. Paxta siyosati nozik masala, bormasa bolang qamaladi deb qo'rqitishgach, noiloj qolishdi. Bolani ko'z yoshi bilan kuzatishdi. Er ham yig'ladi, xotin ham yig'ladi. Bolani so'nggi marta ko'rayotganlarini ko'ngillari sezdi. Didor qiyomatga qoldi. Bolalarni cho'ldagi bir bostirmaga joylashtirishdi.
ota-onalari bag'ridan ilk dafa uzoqlashgan bolalar sovuqda qunishib, bemaza ovqatdan ko'ngillari aynib, tunlari bir-birlarining pinjiga kirib tong orttirishardi. Terayotgan taxtalarining tayini bo'lmasa ham bunda yashashga majbur edilar. Chunki yuqoriga boruvchi ma'lumotlarda falon bo'limda 48 ta norasida bor deyilmaydi. Bilaks, falon bo'limda 48 azamat ob-havo inchiqliklarini mardonavor yengib, fidokorona mehnat qilmoqda deb yoziladi. Qor aralash yomg'ir tinishi bilan dalaga haydaluvchi bu azamatlar kuniga 3-4 kilo emas, qog'ozda 60-70 kilo terayotganlarini bilmas edilar. Yegan ovqatlaringa loyiq termayapsanlar degan minnatdan tezroq qutilib, uyga tezroq qaytish ilinjida shu bostirma ostida yashardilar. 18-chi kuni Mahmud lanch holda turdi. O'ng biqinida og'riq sezdi, ko'ngli aynib qayt qildi. Nonushtada ishtahasi bo'lmadi, isitmasi ko'tarildi. Sinf rahbariga ahvolini ma'lum qilgan edi, u daraga chiqsang tuzalib ketasan. O'g'il bola chayir bo'lishi kerak dedi. U chayir bo'lish uchun yana 3 kun shu ahvolda yurdi. Biqinidagi og'riq kuchaydi. Ovqat yemayotgani uchun holdan toydi. 4-chi kuni saharda hamma uxlab yotgan mahalda o'rindan turdi-yu, katta ko'cha sari yurdi. Yomg'ir shivalab turgan edi. Bir pastda mushuk boladay ividi. Katta og'ir etigini sudrab biron mashina ko'rinib olib ketarmikan degan ilinjda yuraverdi. Nihoyat mashina chirog'i ko'rindi. Mashinaga qo'l ko'targani esida, chiroq nuridan ko'zlari qamashgani, boshi aylangani ham esida, qolgani yodida yo'q. Mashinadagilar bolani ko'rishgan, ammo to'xtash niyatlari yo'q edi. Haydovchi yonida o'tirgan odam birdan baqirib yubordi. "To'xta, nima balo, turtib yubordingmi?" "Yo'q, dedi haydovchi tormozni bosib. "Ketda turuvdi-ku. Yiqildi bola." Ular tushib, behush yotgan Mahmudni mashinaga olishdi. Yo'lni o'zgartirib, kasalxona tomon yurishdi. Mahmudning jigari shishib ketgan edi. Tabiblar avvaliga tuzalishga umid yo'q degan to'xtamga kelishdi. Agar uyiga yaqin yerda bo'lganida shunday deb ota-onasini chaqirib berib yuborishardi. Mahmudning baxtiga uylari 100 chaqirimning nari berisida edi. Buning ustiga u paxtadan qochganim uchun qamab qo'yishmasin deb qo'rqib, kimligini, qayerda yashashini noto'g'ri aytgan edi. Sinf rahbari Ihsonov uyiga qochib ketdi deb xotirjam. Buvisi, buvasi esa bolam paxtada deb o'ylashardi. Shu bois uni qidirish hech kimning xayoliga kelmas edi. Bu arada hech kutilmaganda butun g'am-alamlarni birga baham ko'rgan, bir-biriga suyanib yashayotgan er-xotin oldinma keyin boqiy dunyoga rihlat qildilar. Ajablanarlisi shuki, kasal bo'lib yotmadilar. Avval er ketdi. Tungi uyqusi abadiy uyquning debochasi ekanini bilmay ketdi. Kechqurun yotdi-yu, tongda uyg'onmadi. Erning 7-si kuni aytib yig'layotgan xotinning nafasi qaytdi. Behush yiqildi. Bir soatcha alaqsirab yotib, joni uzildi. Xirqirab yotgan holida "Bolam" dedi-yu, tilini tishladi. Xuddi o'sha kuni Mahmudning sog'aya boshlaganini bilib, tabiblar ajablanishdi. Davolayotgan tabibni tabriklashdi. Buni dissertatsiya qilish kerak deb maslahat berishdi. Yaxshiki, maktab bolalarining baxtiga yil 31 dekabrda yakunlanadi. Agar yil dekabrda emas, 31 yanvarda oxirlasami, ular yana bir oy qor bosgan dalada shumtirab yurar edilar. Qo'llari, yuzlari yorilgan bolalar 30 dekabrda uylariga qaytdilar. Ana shundagina Mahmudning yo'qolgani ma'lum bo'lib, qidir-qidir boshlandi. Sinf rahbari topib kelganida Mahmud ancha sog'aygan, oyoqqa turib qolgan edi. Sinf rahbari bu bevosh bolani urishdi, so'kdi, gina qildi. Oxiri buvisi bilan buvasidan ajrab qolganini ma'lum qilib, iziga qaytdi. Sinf rahbari o'quvchisining sog'-salomat ekanini bilib, ko'ngli tinchidi. Shum xabarni aytib, o'z yelkasidagi tashvish tog'ini murg'ak vujudga, murg'ak yurakka ag'darib ketdi. Ajdodlarimiz falakning aylanishiga qarab 12 muchalni belgilab, har muchalga jonivorlar nomini berganlar. Deydilarki, kim qaysi muchalda tavallud topsa, fe'li o'sha jonivorga o'xshab ketadi. Agar shu rost bo'lsa, yana bir 13-chi muchal joriy etilib, befarosatlarni shunga jamlamoq va bu muchalga eshakning nomini bermoq durust bo'larmi edi? Agar shunday qilinsa, sinf rahbari shubhasiz eshak yilida tug'ilgan bo'lar edi.
shum xabarni eshitganidan so'ng Mahmud 2 kungacha o'ziga kela olmay yurdi. 3-chi kuni shomdan so'ng oyoqlari uni beixtiyor kasalxona yaqinidagi temir yo'l sari boshladi. Buvasi va buvisi qabrini, qishloqni, uyini ziyorat qilish degan tushuncha yo'q edi. U faqat bir narsani, yolg'iz qolganini his etardi. Yolg'izlik chorasini shahardan izlamoqchi bo'lgan edi. Balki onamni toparman, balki otam ham shahardadir degan umid uni kasalxonadan yetaklab chiqdi. Uning nazarida shahar ma'murlik qasri edi. Barcha mehribon, sahovatli odamlar, donolar shaharga to'plangan deb hisoblardi. Vagon og'asi onasini izlab ketayotgan kasalxona kiyimidagi bolaga rahim qilib tushirib yubormadi. Aksincha, bo'lmasiga olib kirib, choy, non bilan siylagach, boladagi hamma yaxshi odamlar shaharda degan fikr qat'iylashdi. Ammo shohbekatda unga biroq qaramadi, e'tibor ham bermadi. Nima qilishni, qayerga borishni bilmay, kun bo'yi shu bino ichida sanqib yurdi. Bir-ikki tashqariga chiqdi, kasalxonaning yupun kiyimida sovqotib, tez iziga qaytdi. Qorni ochdi. Kasalxonada qog'ozga o'rab olgan 2 burda nonni yedi. Qorong'i tushganida sillasi qurib, o'rindiqqa cho'zildi. Haydar unda kesakpolvon unvoniga musharraf bo'lmagan edi. O'sha kech ovda edi. Kasalxona kiyimida g'ujanak bo'lib yotgan bolaga avval e'tibor bermadi. O'lja qidirib biroz aylangach, bolani turtib uyg'otayotgan militsionerga ko'zi tushdi. Bolani bu yerga daydib kelib qolganini darrov sezib, uni qutqarmoqchi bo'ldi. Tez-tez yurib yaqinlashdi-da, qadini ko'tarayotgan Mahmudni yelkasidan quchdi. "Kalla pishdimi, bratishka?" dedi xuddi yaqin odamini suygandek. So'ng militsionerga qaradi. "Bu mening ukam. Tobi yo'q, shahardagi doktorga ko'rsatgani olib kelganman." Militsioner Haydarni tanirdi. Shu bois uning gapiga ishonib nari ketdi. Haydar bolaning yuziga qarab, keyin peshonasiga kaftini bosdi. "Istma boyku, qayoqdan qochib kelyapsan, chuvrindi uka?" dedi. Mahmud aytdi. "Yur, doktorga olib boraman," dedi Haydar. Shaharda yaxshi odamlar ko'p deb o'yladi Mahmud. Haydarning yoshi katta bo'lgani bilan novcha, shunday qiltiriq Mahmud bilan bo'yi qariyb baravar edi. Mahmud boshi aylanib yurolmagani uchun uni opchib oldi. Uzun bolani opchib yurish tashqaridan qaragan odamga kulgili tuyular edi. Shu ularning taqdirlari bog'landi. Avval Asadbeknikida yashadi. So'ng Asadbek uylangach Haydar bilan birga turdi. Asadbek qimordan ko'ra o'g'irlik durust deb hisoblagani uchun Haydar bilan ishladi. Asadbek uni qimorga yaqin yo'latmadi. Ishlar yurishib, bel baquvvatlashgach uy joy qildi, uylandi. Onasini ham topdi. Aniqrog'i, so'rab surishtirib Haydar topdi. Bir kuni Asadbekka onasini topdim, ammo shalog'i chiqib ketibdi dedi. Ko'rsatib qo'y, umidvor bo'lib yurmasin, dedi Asadbek. Ko'nglini cho'ktirib nima qilamiz? Ko'rsin. Hayotning qanaqaligini bilsin. Haydar Asadbek amrini bajardi. Mahmud onasini sharmandali holda ko'rdi. Avvaliga ishonmadi. Haydarning dalillari ham kor qilmadi. Tug'ilib o'sgan qishlog'iga borib kelganidan so'nggina ishondi. Ishondi-yu. Yana bir o'lib tirildi. Kasalxonada bir o'lib tirilgan edi. Bu safar o'ldi-yu, boshqa odam bo'lib tirildi. Dunyo ko'zlariga jirkanch holda, sassiq balchiq holida ko'rinib, hamma narsadan nafratlana boshladi. Hatto yaqinlari bo'lib qolgan Haydar bilan Asadbekdan ham nafratlandi. Onasini bu holda ko'rsatgani uchun Haydarga nisbatan bo'lgan nafrati to hanuz so'nmagan. Bu nafrat vujudining allaqayerida uyg'onmoq uchun xuddi buyrakdagi toshday fursat poylab yotardi. 2. Prokuratura mahkamasidan chiqqan Chorindining ko'ngli xira edi. U paxtadan qochgan kezlari hayotida ilk marta qamalib qolishdan qo'rqqan edi.